Assalomu alaykum va DTV kanalining aralash jang qoidalari muxlislari. Xabaringiz bor, hamyurtimiz UFC jangchisi Mahmud Murodov 8-dekabr kuni Washingtonda UFC'dagi navbatdagi jangini o'tkazadi. Jangga ham sanoqli kunlar qolmoqda. UFC'dagi debyut jangini Daniya poytaxti Kopengagenda UFC Fight Night 160 jang kechasida o'tkazgandi. O'sha jangda Mahmud Murodov 3-raundga kelib sal charchab qolgandi. O'zining aytishicha, o'shanda uning oyoqlari ishlamay qolgan ekan. Shundan so'ng Mahmud UFC'dagi navbatdagi jangi uchun jiddiy tayyorgarliklarni olib bordi. Murodov Polshada joylashgan MMA Monster zalda mashg'ulotlarni o'tkazdi. Kuni kecha Mahmud Murodov Amerikaga jang o'tkaziladigan shaharga uchib keldi. Hozirda Mahmud Murodovning oldida turgan birinchi maqsad divizionning belgilangan vaznini tarozida ko'rsatish. Shundan so'ng jang kuniga qadar yo'qotilgan vaznni tiklab, oktagonda chiroyli jang ko'rsatish. Bugun esa Mahmud Murodov jang oldi posterlarga dastxat qoldirish marosimida ishtirok etdi. Mahmud Murodov va uning navbatdagi raqibi Trevor Smith jangida kim g'alaba qozonishini bilasizmi? Kanalimiz homiysi Brix kompaniyasining mutaxassislarining bashoratiga ko'ra, bu jangda Mahmud Murodov g'alaba qozonar ekan. Kommentariy orqali o'tib, hamyurtimizning g'alabasi orqali yaxshigina daromad ishlab oling. Kommentariyadagi silk orqali o'tib, registratsiyadan o'ting va bonus tariqasida 100 dollar ishlab oling. Do'stlar, xabaringiz bor, Mahmud Murodov bilan intervyu qilgan edik. O'ylashim bo'yicha, Mahmud Murodov vaqti-vaqti bilan o'zi haqida roliklarni kanalimizda ko'rib boradi va sizlar yozgan kommentariyalarni ham o'qib turadi. Keling, akalar, kommentariyada Mahmud Murodovni navbatdagi jangiga yaxshi niyatlarni yozib qo'yaylik va albatta, oshigan qo'llaringiz bilan like bosib qo'ying. Sizlar bilan har doimgidek UFC va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali edi. Ko'rganda ko'rishguncha.